Barchalarga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan kanalimizga xush kelibsizlar. Короче, sizlar bilan men Mirzatullayev Muhammadjon bo'laman, akalar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Короче, bugungi o'yinda mana boshlaganimiz supermarket simulyator o'yinini o'ynab, maza qilib dam olishga harakat qilamiz. Uzoqlashmagan holda bizni kuzatishda davom eting va kommentariyada, albatta, kommentariyada keyingi o'yin qaysi bo'lishini ham yozib ketinglar, akalar. Bu menga juda ham muhim. Sizlar qaysi o'yinga qiziqasizlar, bu menga rosa katta motivatsiya ham beradi. Layk bosib qo'ysanglar endi. Obuna bo'lib qo'ysanglar, вообще katta motivatsiya bo'lib ketadi. Так. Короче, boshlaymiz o'yinni. Bundoq qarab o'rgatyapti. Opana, chap. Ha, bo'ladi. Aha. Ha, olmani ol deyapti. Olamiz. Hop aka, hop, hozir qilaman. Uncha unaqa shoshib turasiz odamda, bosib turamiz ekan. Так. Hop. Ha, мусор ga tasha. Мусор ga tashadik. Так, ovozini ozgintoy pasaytiraman. Okalar, так. Ha, narx qo'y deyapti. Bu narx qo'yamiz. Hop, 0.35 ekan цена. Так, рыночный цена 1.69 qilamiz. Так, 1.69. Давай, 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 давай. 1.60. O'limcha, o'limdoq qilib sur. 69 как раз mana, хорошо. Bo'ldi, qildik. Endi och deyapti. Hozir ochamiz buni. Так. Opana, ochildi. Kelib qolinglar, kelib qolinglar. O, ana. Kelinglar, akalar, olma bor bizda, olma hozircha olma, lekin keyinchalik olmadan battarlari ham chiqib keladi. Так, bu oling, xola. Keling, xola, xola, xolajon. O, xolani qaranglar, opana, nimani ushlab ketyapsiz? Oppa, oppa, oppa. Karta ber. Ya, o'la. Qancha qaytarish kerak ekan? Yo'q. Так. Qancha qaytarish kerak senga? Olib kel, ber bu yoqqa. Change 324. Total 676. 324 qaytarish kerak ekan. 1 2 3 10 20 1 2 3 4. Okey. Aha, давай. Voy, voy, olma qolmadi уже. Nima qilib? Melisa aka, unaqa gapirmash kerak Melisaga. Hop, ber. 13 24. 1 1 2 3 24. Так, 21 2 3 4. Ana, yo'qoling bu yerdan. Так, hozir olamiz. Narsa ol deyapti bizga. Olamiz-da, конечно. Nima qilamiz, to'g'rimi? 14 dollarga mana buni olamiz ekan, купить ni bosamiz ekan. Так, keyin X ni bosamiz ekan. Va u tezlashtirdi bosdi. Yo'q, biz tezlashtirmaymiz. Biz juda ham aql bilan ish ko'ramiz, ha. Так, o keldi. Olamiz. Oppa. Так, bunga ham narx qo'yamiz hozir. И? Ha, mana bu yerga ekan. Ha, mana shu yerga ekan. Так. Birinchi цена 299 ekan. 200 3 bo'lib ketdi. 99. Ana. O, kelib qolinglar. E, to'xta, to'xta, olmay tur, ey, olmay tur. Мусор ga tashlab olay. Mana buni bos. Yaxshi, akalar. Shu joyda layk bosib qo'yinglar, akalar. Так, oppa, ikkita oldingizmi, xola? Nega ikkita olasiz? E, bo'lmabsiz. 598. Okey. Aha. Kelib qoling, kelib qoling, yana kelib turing. Так. Aka, qarang, mana shu 0.1 dollarni sizga hozir 0.1 sent deyapsiz, o'shani nima qilaman qaytarib? Ey, rozi bo'lib keting endi, ey, nima qilasan qilib endi? Ey? 20 mayli endi qaytaramiz 47. 47 01 01 qanday? Ha, mana. Okey, ketdi. Так, karta bering. Поздравляем, ikkinchi уровень bo'ldi siz deyapti bizga. Так, hop. Hoppana. Давай. 17:01. Так, hozir 10 5 1 2 0 1. Okey. Tez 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 o'chir kutyapti. Hoppana, hoppana. Так. 14 и 1 qilib qo'ydikmi? Qaytar, qaytar. 10 1 2 3 4. Так. 0 2 1 2. Hoppa. Qani, qani, давай, давай, давай. Yaxshi, hozircha akalar, dahshat ketyapti. 0 0. Ya, mana shunaqalar bo'lsa yaxshi-da, qaranglar, mana shunaqalar bo'lsa zo'r. Так, так. Tips. 44 dollar. 40 1 2 3 4. 0 2 ham bor ekan. Так, ana 0 2sini ham qilib qo'ydik. Opana. Opana, opana. Так. 299. 299 dollar. Ana, anav o, sen Melisa yomon ekansan, maraz. Bu Melisa yomon ekan, akalar. Sen, короче, sen shunaqa ham gaplashasanmi, ey? Bu ayol kishi, bu ayol muqaddas, короче. Так, 299. Voy, bu pastda ko'rasan Melisada. Так, 47, 45, 1, 2, 01, 01 ni ham so'raydi bu past, ko'ryapsizlarmi? Так, 299. Так, 201 qaytarish kerak ekan. Общий 5 dollar bergan ekan. Так, to'ppa to'g'ri 1, 2 dollaru 01 sent qaytaramiz. Ana, okalar. Так, endichi, endi i pastga qarab qoldim. Ana uni bosamiz va mana uni bosib turib, ana uni bosamiz. Opani, ochildi nimadirlar. Так, ikkisini bosamizda bu yerdan keyin mana u. Hech balo yo'q, hali kirmay turinglar, ha. Так, mana bundan bitta olamiz. Так, bizda qancha bor? 61 dollar yig'ib qo'yibmiz уже. Так, bundan bitta olamiz va bundan bitta olamiz. Так, ketdi. Так, endi kelishini kutaveramiz. Endi nima qilamiz, to'g'rimi? Yo'q, to'xtab turinglar, biz yopiqmiz hozircha. To'ldirib olaylik, to'g'rimi? Nima deysizlar? To'ldirib olish kerak. O, ketdi, qani. Короче, moshina kelyapti hozir, moshina yo'lda, yo'lda. 30 sekunddan keyin kelar ekan. Past мусор mi bu? Ha, yo'q, odam bunday yurar ekan, keyin mana bu yerga kassaga kelar ekan va mana bu yerda hozir hali o ko'karib ketamiz, akalar, ko'karib ketamiz. 10x olamiz, 10x. Opana, 17 sekund qoldi, akalar. Ikkitani berib yubor, ikkitani berib yubor. Berdi, berdi. Opa, endi narx qo'yamiz hozir. Yo'q, bunda narxi bor, bunda narxi bor. Так, mana bundachi? Bunda yo'q, narx qo'yish kerak bunga. 0,20. Ana, рыночный цена 1,75, так, 1,70 bo'l. Opana, 76 bo'lib qoldi. Так, 75 qilamiz. Ana. Так, buni мусор ga. Hop. Так, kelib qolinglar, ey, olmani olib qolinglar, ey, keling, ey, xola, xola, keng, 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 mana чёткий magazin bor, mana, mana. Mana aka kirib ketdik, mana shu magazinga kirsangiz, mana, mana supermarket deb yozib qo'yganmiz. Kiring, kiring, xola, давай. Oppana, keng, keng, keng. Biz shu yerdamiz, mana. Oppa, давай, давай, давай. O, mana. Так, bitta olasan, past, bitta ko'proq ol. Так, bo'l, boraver. Lekin yaxshi ehson qilib ketyapti. 1, 2, 3 ta. Oppa. 5 0 7. Okey. Ha, uzr, uzr, ming bor uzr, meni kechiringlar, meni kechiring. 5 0 7, yo'q, yo'q, 0 7. Ana, endi ana zo'r bo'ldi. Чёткий. Так. O 0. O, yaxshi. Melisalarda gap ketdi-da, ko'ryapsan. Men kim aytdi Melisani yomon deb? Ey, kim aytdi? Yo, loylar. Так. Sounti deydi, bu nima bu? Countdown. Yo'q, bana, Rainbow. To'xta. Collect. Bo'ldi. Так. Ana 1 69. Okey. Ana okalar. Так, так. 344. Так, 1,56 qaytarish kerak ekan. 1 dollar 56. Ey, bitta. Uzr, uzr, ming bor uzr. Men kechiringlar, men adashib ketyapman. Nima qilay? Так, opa. O, 519. 519. Ana, baroring oq yo'l aka. Kelib turinglar, ey, kelib turinglar, ey, uni ketib qolish yo'q. Soldat pistoleti bor ekan. Voy, maraz. Yo'q, mana 48 u 20, 40, 5, 1, 2, 3, 48 u 30. Mana 31. Ana, ko'ryapsizlarmi? Men вообще hisobga no'noq deysizlar, lekin men hisobga no'noq emasman. Так. Oppa, 338. 1,62 qaytarish kerak ekan. Bizga 5 dollar beribdi. Так, to'ppa to'g'ri. Melisa, maraz, nima qilyapsan, ey? Kutib turasan-da, nima qilasan? Bu odamni salani o'qib turay, to'g'rimi? 1 dollar 60 62. Ana. Ana keldi очередь endi. Okey, men his qilmang endi, ye. Men basharamdan o'tib ketdim, ana. 352. 10, 1, 6, 50. O, yaxshi. Kelib turing, aka. Shu yerdamiz biz. Так. To'xtab tur endi. Hozir tepaga qaraydimi bu? Yo'q. Och buni. Ha, yo'q, ochmaydi. U sovg'a berdi. Nima bu? Och. Nima bu? Ocha. Oppa, qani? U освещение, akalar. Low in the fair. Bo'ladi. Так, sut olgandik. Sutni tepaga qo'yamizda va olmani ham olamiz. Hozircha kunni yakunlamay turamiz, akalar, kunni yakunlamay turamiz. Так. Hozir bu yerda oladigan ishimiz bor, qiladigan ishimiz bor. Закончить день deyapti. Так, 1, 2, так, 3, mana buni ham olib ko'ramiz endi, nima qilamiz, to'g'rimi? Так, necha, 26 dollar bo'ldi, 41 dollar. Так, 2 dollardan ana ketdi, akalar, endi kutamiz. Так, 96 ta bor ekan, ishlatsak ham bo'ladi. Bitta, ikkita keldi ana. U ana. Mana buni to'ldir va pastga ham to'ldirib qo'yamiz, akalar. Ye, o'zinglardan so'rasak, nima gaplar, nimalar ketyapti? 11 minutdan beri gaplashyapmiz. Voy, bu tinchmisizlar? Nima bo'lyapti? Mazalar yaxshimi? Nima bo'lyapti? Bormi og'riq? Так, menda-ku og'riq bor, layk bosmayapsizlar. Так. Endi anavi брат ni kutamiz endi, nima qilamiz, to'g'rimi? Закончить день qilsa kelib qolarmikan? День завершен. Yaxshi, продолжай играть. Opani, yo. Pul yo'q hozir unga. 50 sekundmi? Och buni. Kelinglar, ey, kelib qolinglar, ey, kelinglar, kelinglar. Ha, kir, kir, kir. Bitta bitta kir. Mana bu kim? Ana qo'shiqda aytgan bor. O'shani aytgan qiz emasmi shu? Oh, I used to. O'shani aytmaganmi, akalar, shu? To'xta. Ana. Bitta olding. Pas. 299. Aha. Kelib turing, ashulachi xotin. Oppa. 45. Так, 20 qilamiz, 5 qilamiz. 30, так, 10, 20, 30, 2. Duvay. Kelib turing, aka. Aka, kelib turasiz. Так, 338, 338. Okay. Okay, let's go. Keldi, akalar. Oppa. 11 dollaru 11 dollaru 88 sent, 50, так, 10, 20, 70, 5, 1, 2, 3. Ana. Ey, ne u 88 larini nega unaqa tiqib qo'yadi akalar? Так. Oppa, oppa, oppa. 8 dollaru 0. Yo'q, hop, uz 06. Sen maraz qayerdan bilyapsan? Hey deb. Men adashib kechmoqchi edim. Так. 0 dollar, okey. Yaxshi. Ko'ryapsizlarmi? Shunaqa odamlar zo'r, buyuk inson bo'lib yetishadi. Ana, mana bu karta berganlar ham zo'r. 82. Ana, tez-tez bo'lamizda, tez-tez. Так, oppa, oppa, yetdimi? 1, 1, 1, 1. Okey. Oppa. Так, и ana to'rtinchi уровень bo'lib ketdik уже. To'rtinchi уровень, а. Увеличение стоимости магазина, лицензия на стоимость магазина. Так, oppana, yaxshi. Litsenziyalar beryapti akalar bizga. Так. 44 qilamiz, 20, 40. Так, 1, 2, 3, 4, 80. Так, 81 ana. Kelib turing, opa. Billie Eilish, Billie Eilish aytma. O'sha qo'shiq shu aytgan. Так. Oppa. 299, opana. Yaxshi. Kelib turing. O. 7,73. Okey. Mana shu xola juda ham chiroyli ekan, a. Bitta ko'rib kelamiz. Yo, aynimanglar, loylar. Так. 46, 46, 56. Ana, u ko'rasizlarmi? Hisoblash bo'yicha, buxgalterlik bo'yicha bilasizlar endi. Так, 767, okey. Ketdi. Так. 26mi? 25, 1 bo'ldi mana. Ko'rasizlar, bittada berib tashlaymiz. Tak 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 tak, tars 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 bittada. Давай. 1.75. 75. Endi ozgina kuttirasizlar, ozgina kuttirasizlar. Endi так, mana bu narsalarni qo'yolmasak bo'lmaydi ekan, bunday qarasam. Mana bunda qo'yamizda. Keyin yangi narsa kelgan, okalar, yangi narsa kelgan. Shuni ham hozir qo'yamiz. De, narxini ham qo'yib yuboramiz, nima deysizlar shunga? Так, 4 4 25. Так, 23, 24, 25. Oppani ana. Ko'rdinglarmi, okalar, ko'rdinglar. Так, endi buni мусор ga tashlaymiz. Так, endi mana bu yerda очередь ko'payib ketdi. Так, qaranglar, o'zi bitta olma oldim mana. Bitta dona olma oldingda. 18 dollar qaytarishim kerakmi senga, ey? Так. 18 25. Mana. Shunaqa so'ranglar, opani, opani. Opani, opa. Buni sal ishtonsiz yurasizmi siz? Siz kiyimingiz yo'qmi bunday? Ey, bir qanday odamlarsizlar, ey? Так, karta berasizmi? Siz ham pastsiz. Yo'q, yaxshi. Без сдачи, без сдачи. Так, sizchi? Sizga 325 qaytarish kerak bu. Jonim bilan qaytaramiz. Так, oppa, 25. Ana. 2 25 qoldi. Ana. Jahl qilmang, opa. Ey, Золушка bo'lsangiz o'zizga, ey, tushunyapsizmi? Ey? Siz menga jahl qilib turib, qayerqa qarab ketyapsiz endi? Ey, siz o'ynashmang, ey. Biz ko'tarilib ketsak, hali Kobalt olganimda sizni кататься qildirishim mumkin. O'shaning uchun sal o'zingizdan ketmaysiz, xo'pmi? Вообще zo'r ekansiz. O'zingizdan ketasiz. Так, ketdik. Mana xolaga nima bor endi bu yerda? Yo'q, bu yerda yo'qda unaqa narsa. Nima qilay, bu yerda yo'qda bu. Hali yo'q. Hali kelmadi. Так. Aha. 8 1 2 3 4 5 6 7 8 25. Ana, kelib turing. Так, sizga nima? 1 opani 1.75 mi bo'ldi? 1.75. Ana, okey. Bo'ladi, bo'ladi. Так, так, так. Так. 7.75. Okey. Rahmat, kelib turing. Oppa. 276, 50, 60, 76, ana. Kelib turing, kelib turing, kelib tursin, to'g'rimi? Kelib tursin endi. Nima qilamiz endi? Так. 0 dollar. Yaxshi, opa. Mana shu melisalardan kim aytdi Melisani yomon deb? Ey, boyadan beri aytyapman, ey. Melisa yaxshi deb aytib turibman. Sizlar esa yo'q, bu bo'lmaydi. Ya, yaxshi emas, melisalardan odam bo'lmaydi, melisadan odam chiqmagan deb turibsizlar, ey. Men yaxshi deb turibman sizlarga. O'zlaringga xafa qilib qo'yasizlar. Oppa. Bu yerda yo'q, o, meni so'kma, maraz. E, meni so'kma deyapman, o. Hozir so'kaman hozir. 38. 31 2 3 4 5 6 7 8 51 bo'ladi. Buncha ko'p narsa olasizlar, charchab ketdim. Ishchi olmasak bo'lmaydi, akalar. Короче, так 299. Sen kimni so'kyapsan? Yo'qol bu yerdan, yo'q bu narsa, unaqa narsa yo'q. Ketaver, ey. Nima bo'lyapti? Так, to'g'rilan, ey. Так, 299. Yaxshi. 2.99. Jahl qilasan o'zing, boshqa magazinlar ham bor, kelmay xohlasang. Opana. Ana, akalar, ko'rdinglar. 5-уровень bo'lib ketdik. Bu nima kerak endi bizga? Так. 0 dollar. Okey, boravering. Так. Oppa, 14 11 2 3 4 dollari 0.2 sent 1 2. Ana, kelib turing. Opanya, mana. Bugungi kunimiz shu yerda yakunlandi, okalar. 9 bo'libdi soat, kechki 9 bo'lib ketdi. He, mana bu narsa kelibdi, yangi narsa, okalar. Так, pastga qo'yamiz buni. Opa, 0.20 1.99 ekan. Pastlar. Buncha past qilib qo'ygan buni. Так, 99. Rosa kelish qiyin ekan, mana shu 98 99. Так, okalar, mana. Ko'rdinglar, akalar, mana shu joyda to'xtatamiz. Albatta, video sizlarni qiziqtirgan bo'lsa, bitta layk chani bosib qo'yasizlar va kanalimizga ham a'zo bo'lib qo'yasizlar. Sizlar bilan har doimdek o'sha men, admin Mirzatullayev Muhammadjon bo'ldi va kanalimizda qolasizlar degan umiddaman. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Katta rahmat.